rad dedi, qaror o'zingda dedi, xohlasang urush, xohlasang urushma dedi. Bu professional sportsmenning gapi emasdi. O'tda chiqib publikaga o'ynash kerak mi ularga, kerak emasmi bilmadim. Biz tashlaganlar bilan xolisi hozir ham urushaman, xolisi ertaga ham urushaman. Gapirsam gap juda ko'p. Bo'ldi, no? Endi hurmat qilib keldi, hurmat qilib borasiz-da endi. Mafiyatsiz nimandiz. No, e'tibor qaratmay ham yaxshi qiladi bunaqa darmaydilarga. Natural darmaydi-da bu. Kerak sistemalarda chunki bilgiman kim edi, eshitman kim edi, boshqasiz. Ni gapirgiman kim edi. Xullas, kecha moddiy tomondan yordam qiluvdi, chiqib yutqizib berdi. Ichki fisq fasod bor-ku. Shu narsadan ko'payib ketyapti juda. Hamma meni urushaman. Qaysi birini urushasan, chiq deyapti. Xolasing ikkita chiq deyapti. Kommentariyaga javob yo'q. Nima boshqa davlatda bayis yozyapti. O'zimiz kiraga hech qachon tashlamaganmiz, biror joyda tashlab ham ketmaganmiz. Endi bizdan ancha yosh ekan, xudo xolasi katta bo'lib qolar. Unaqa bayis ham emasmi, unaqa odam ham emasmi, mana momentdan foydalanib gapiradigan. Bitta Bobur Qurbonovni ham da'vogar deyishdi, o'zi ham ismini ham shu bilmadim. To'g'rimi, noto'g'rimi? Shu Championski poyezddan boshqa hech narsa ko'ringan yo'q o'zimga. Da'vogarlardan hozir qaysi biri bilan jang qilishni xohlaysiz? Farqi yo'q, qaysi biri tayyor bo'lsa, mashq qizi yo'q. Alo.